Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da iman meseleleri juda ham chuqur bir mavzu. İman bu Allah'ın bandalarga bergan, nasip etgan eng katta bir ne'matidir. Al-imanu iqrorun bil-lisan va tasdiqun bil-qalb deyiladi. İman bu til bilan iqror bo'lish va dil bilan tasdiqlash. Ya'ni Allohning borligini, birligini, haqligini, Muhammad alayhisalom Allohning payg'ambari va elchisi ekanliklarini til bilan iqror bo'lib, dil bilan tasdiqlash bu iymon deyiladi. Endi iymon, iymoni ijmoliy bor, iymoni mufassal bor. Iymoni ijmoliy, ya'ni qisqacha nimasi? Amantu billahi kama huwa bi asma'ihi va sifatihi va qabiltu jami'a ahkamihi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Alloh tomonidan olib kelgan shariatga to'liq iymon keltirib tasdiqlash bu iymoni ijmoliy bo'lsa, iymoni mufassal amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val qadari khayrihi va sharrihi min Allohi ta'ala val ba'si ba'da al-maut. Allohga iymon keltirish, uning malaikalariga iymon keltirish, kitoblariga iymon keltirish, payg'ambarlariga iymon keltirish, taqdirning yaxshilik va yomonligiga iymon keltirish va qiyomatda qayta tirilishga iymon keltirishdir. Payg'ambar alayhisolatu vassalom iymonni shu qadar keng tushuntirib berganlarki, hatto mana ba'zi bir hadislarda aytadilarki, sizlardan birortangiz haqiqiy mu'min bo'la olmaysiz. Hattoki Allohni va meni ota-onasidan, bola-chaqasidan ham yaxshi ko'rmaguningizgacha deydilar. Yoki bo'lmasa, o'zingizga ravo ko'rgan narsani bir mu'min birodaringizga ravo ko'rmaguningizgacha haqiqiy mu'min bo'la olmaysiz deydilar. Yoki boshqa bir hadislarida iymon 60 nechta ham shu'badan iboratdir va hayo esa iymonning bir bo'lagidir. Uning asosi, avvali negizi Allohga iymon keltirish bo'lsa, Allohning birligini tasdiqlash bo'lsa, oxirgisi imatatul azo anit tariq, yo'lda yotgan bir yo'lovchilarni o'tishiga xalaqit berib turgan narsalarni yo'ldan olib tashlashlik ham bu iymonning alomatidir. Odatda biz mana shu narsalarga e'tiborsiz bo'lamiz. Yo'ldagi hattoki bir xalaqit berib turgan shoh shabbamidi yoki boshqa narsalarmidi, buni bir chetga olib qo'yishlik bu iymonning belgisidan ekan. Qo'limiz kirlanib qolishligidan yoki bo'lmasa kibrimiz jihatidan mana shu narsalarga e'tibor bermaymiz. Vaholanki, mana shu mu'min musulmonlarga aziyat berib turadigan narsalarni ham bir chetga olib, izola qilib qo'yishlik bu iymonning belgisidandir deydilar. Salasun man kunna fihi wajada halawata al-iymon. Uchta sifat borki, kimda agar mana shu narsalar bo'lsa, u iymonining lazzatini, iymonining halovatini topadi. Eng birinchisi ay yakuna Allohu va rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Allohga va rasuliga boshqa narsalardan ko'ra muhabbatliroq bo'lmagunigacha iymonning lazzatini totib bo'lmaydi. Ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa Alloh. Yoki bo'lmasa bir insonni faqatgina Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh uchun muhabbat qilsa, mol-u dunyo uchun, mansab uchun yoki boshqa narsalar uchun xolis Alloh uchun muhabbat qilishlik, yaxshi ko'rishlik bu iymonning halovatini tatiydi bu insonlar. Yoki bo'lmasa ay yakraha ay ya'uda fil kufri kama yakrahu ay yuqzafa fin nar. Alloh ato etgan iymondan, dindan kufrga qaytishligini, olovga tashlanishlikdan ham yomon ko'rmagunigacha deydilar. Iymon bu Allohning bizga bergan ne'mati.